Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz. Mana modelni o'zinglar yaxshi bilasizlar, taniysizlar bu modelni. Xullas, mana shu modeldan ham keldi. Ko'ryapsizlarmi? Beli rezinkalik bor edi. Yoqasi yechiladi, ichlari пух. Xudo xohlasa, buni ham sizlarga скидка qilib beramiz. Bemalol kelib yurasizlar. Yana скидка lardan direktimizga yetmay qolganlar bor edi. Rosa xafa bo'lishdi. Sizlar uchun ozgina, ozginchakina повтор qildik. Mana скидка deb ham. Скидка da mana чернобурка ligi bor. Mana shu бордовый si mana. Ham ko'ryapsizlarmi kurtkani? Bo'yi 75 santimetr. Bilasizlar bu kurtkani. Hamma jigaringdan ham mana. Qolmay qoluvdi. Sizlar uchun ozgina hani xafa bo'lmanglar deb. Mana bundan ham. Ko'pchilik direktimizga yozdi mana. Keldi bu qoralardan. Xudo xohlasa, mana bunaqasi ham mana. Ko'ryapsizlarmi? Ichidan chiqdi, xudo xohlasa, mana shundan. Bemalol kelaverasizlar. Mana bular 1 million 800 ming so'mliklar. Mana bulari 1 million 600 ming so'mliklar. 1 million 600 mingliklar mana bunaqa тройка si deydi mana. Oqi, фисташка si, jigarini mana. Mana kelaverasizlar. Xudo xohlasa bor, mana bulari hop 110 santimetrliklarni 2 million 600 ming so'mdan mana. Bemalol olaverasizlar. Xullas, kelaverasizlar Norkuzga, скидка larimiz davom etadi, xudo xohlasa.